Assalomu alaykum. Bugun mana biz 19.08.900 raqamli testimizni ishlashni boshlayapmiz. Hop, bu yerda birinchi savol. Erkin Vohidov haqidagi demak ma'lumot xato berilgan javobni topishimiz kerak. Bu yerda A javob bo'lyapti. Ilohiy komediya asarini bilamiz. Abdulla Oripov tarjima qilgan. Qolgan javoblarni ko'rib chiqsak, hammasi Erkin Vohidov haqida. Ikkinchi savol. Necha o'rinda virgul tushirib qoldirilgan deyilyapti. Darhaqiqat so'zidan keyin bitta. Bu kirish so'z. O'zbekistonning qayeriga borsangiz, Ergash gapni hisobiga. Bitta. Shu yerda Darxon, Kinagaz, Jaloir, Bahrin, bu da Nayman kabilar sanab ketilyapti, ya'ni uch bo'laklari jami bo'lib shunda 6 ta. Bittasi kirishni hisobiga, kirish so'zini hisobiga, ikkinchisi qo'shma gapni hisobiga, qolgan 4 tasi uyushuq bo'lagini hisobiga qo'yilyapti. A javobga tushyapti. Uchinchi savol. O, bu yerda Hamza Hakimzoda haqidagi ma'lumotni top deyapti. Bu yerda hammasini o'qib chiqish kerak endi. Hop. Bu yerda A javob, B javob, C javob ularda bo'lyapti. Shu Qodiriy haqida, Avloniy haqida hukmlar berilyapti ekan. Demak, bizga yengil adabiyot Qirot kitobi, demak, D javob bo'lyapti. Yetakchi qismi qo'shma fe'l bo'lgan ko'makchi fe'lli so'z shakli. So'z qo'shilmasi bo'lishi kerak. Xo'p, buning uchun biz ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmasini qidiramiz. Borib kelardi, bu qo'shma so'z, bu kerak emas. Ochilib ketdi, charaqlab ochilib ketib qolmaydi, lekin bu ochilib so'zi tub so'z. Ya'ni qo'shma fe'l emas demoqchiman. Aytib berib turing bo'lsa, bermoq bilan turmoq. Naоборот, bunda teskarisi. Ko'makchi fe'l ikkita bo'lib qolgan. D-dan boshqa kalitimiz qolmadi. Hikoya qilib bering bo'lsa bermaydi, hikoya qiladi xolos. Bu ko'makchi fe'li so'z shakli, yetakchi qismi hikoya qilmoq tarzida bo'lyapti. Demak, javobimiz shu bo'lyapti ekan. Qaysi gapda imloviy xatolik mavjud emas? Demak, biz xatolarni qidirishimiz kerak. Qo'rqoq do'st dushmandan xavf so'zida xafi bo'lib qopti mana. Ertayu kech so'zida chiziqcha qolib ketgan o'rtada. Hop, keyingisida xatolik topolmadim. D javobda ayabti holati bo'lib qolgan, o'sishyapti degan so'zni. 6-chi savol, o'zlik olmoshi predmet. Predmet bilamiz, shaxs bo'lmasa hisob. Bu yerda S javob. Bu endi unaqa qiyin narsa emas. Qo'shma gapni tashkil qilgan har bir sodda gap tarkibida qo'shimcha qo'shilishi bilan tovush o'zgarishi ro'y bersin. Demak, bizda qo'shma gap bo'lishi kerak. Birinchi holat, ikkinchi holat bo'yicha ikkala sodda gapda ham tovush o'zgarishini kuzatishimiz kerak. Xo'p, A javobda qo'shma gap rostdan, lekin birinchi tarafida yo'q. Masalan, chaqnoq so'zda tovush o'zgarishi bor, lekin o'sha birinchi tarafida yo'q. Xo'p, ikkinchisida quvnoq so'zda tovush o'zgarishi bor, yuragi so'zda bor. Qo'shma gapmi desak, ha, qo'shma gap. Chunki aks etadi, sevinch egasi to'la edi, yurak egasi. Demak, ikkitalasida ham bo'lyapti. Keyingilarni tekshirib qo'yamiz. Sadaqa tagida boshqa. Xo'p. Demak, bunda ham mash yo'q degangacha bitta gap, lekin bu yerda tovush o'zgarishi yo'q. İkinci gapingizda ko'radigan bo'lsangiz, ikkinchi gapimizda ham uzoqqa so'zi bor ekan, xolos. Oxirgi gapimizda cho'kkan so'zda bor, ikkinchi tarafida yo'q. Demak, to'g'ri javob B javob. Qaysi javobda berilgan so'zlar o'zaro ma'no asosdosh so'zlar sanaladi? Asosdosh. Asosdosh degan tushunchaga e'tibor qaratinglar. Tushlik va tushkun degan so'zlar. Bittasi tush so'zi. Tushlik deganda ravish, tushkun deganda tushmoq fe'ldan hosil bo'lyapti. Bu asosdosh emas. Bu shakldosh. Qondosh, tomirdagi qon degani. Qonamog' ham tomirdagi qon bilan bevosita aloqador. Demak, to'g'ri javob B javob.
Qolganlarini tekshirib qo'yaman. Kuldon, o'choqdagi kul, bu yerda ot. Kulgi bo'lsa kulmoq fe'ldan bu yerda. Demek ot bilan fe'l. Bu shakldosh. Hop, sog'inmoq asosi sog'in. Sog' emas. Keyingisini asosi sog'. Bu umuman asosdosh ham shakldosh ham emas. Chunki bittasi sog'in asos, ikkinchisi de sog' asos. Demek doğru cevap B cevapga tushyapti. B cevap. 9-chi savol. Yasama so'zlar haqidagi to'g'ri va emas ma'lumot deyapti. Yasama so'zlarni topib olyapman. Bo'shagan so'zi, kuzgi, ishlamoq va maroqli so'zlar yasama. Fe'l yasovchi qo'shimchaning otga qo'shilishi. Mana bu yerda ishlamoq so'ziga shu tushadi. Ishlamoq so'zi. Demek A cevap doğru. Yasama fe'l faqat bir o'rinda deyapti. Bir o'rinda degani xato, çünkü bo'shamoq so'zi bir, ishlamoq so'zi ikki. Demek doğru emas degani uchun shu cevap bo'lyapti. Qolganlarini tekshirib qo'yapman. Sifat yasovchi qo'shimchalarning otlariga qo'shilishi kuzatiladi. Hop, kuzgi so'zi kuz otdan mana sifat yasalyapti. Maroq so'zi maroqli bo'lib sifat yasalyapti otdan. Rostdan ikkita. Yasama sıfat iki orunda. Küzgü sözü bir, maraqlı sözü iki. Rastan doğru. Demek cevap böyle yaptı. B cevap. Kesimi özlüğü nisbattaki fe'l bilen ifodalangan gapni aniqlang. Kesimi demek özlüğü nisbattaki fe'l bilen ifodalansın. O bir de kesimlerini ko'rib chiqamiz. Quvonadi, topshirildi, maçhul nisbatta, quvonadi, anon nisbatta. Tiklandi. Bino tiklansa maçhul nisbatda qayrıldı degan. Demek bu yerda cevap D cevap bo'lyapti. Çünkü sarvar özü qayrıladı ma'nosida. Hop, bu qaysi deb o'zasizlar. Safarning foydasi haqida o'zi bitta deb gapirgan xolos. Men shuni eslatib o'tmoq. Ushbu qo'shma gapdagi deyapti. Ergash gap qismidagi shartli belgilar tartibga mos tushishi kerak. Ergash gap demak, ikkili gap bosh gap. Men ikkinchi gapni ko'rishim kerak. Sizning so'z aniqlovchi, sifatli qaratish aniqlovchi, har bir so'zi ham aniqlovchi, so'zingiz ega, biz uchun to'ldiruvchi, tilladan to'ldiruvchi, afzal sanaladi, bu yerda sanaladi bog'lama, shuning uchun shundoqligicha kesim bo'lib ketadi. Endi bizga demak javob bo'lish kerak. Aniqlovchi, aniqlovchi, ega, to'ldiruvchi, to'ldiruvchi kesim holatida bo'lish kerak. Kesim holatida. Hop, bunda javob qidiramiz. Aniqlovchi, aniqlovchi, ega, to'ldiruvchi, hol qatnashib qopti. Bu yerda hol xato. Hop, aniqlovchi, aniqlovchi, ega, to'ldiruvchi, to'ldiruvchi kesim. Demek B javob to'g'ri javob. B. Qolganlarni ko'rmadim, baribir xato javob chiqadi. Chunki mana bu yerda hol bor, mana bu yerda nima aniqlovchilar tushib qolgan. Demek to'g'ri javob B. Evet. 13. savolda qoldik. 13. savolda Hamsa Nizomi Hamsasiga kiruvchi dostonlar deyapti. Bu yerda Silsilatu Zahab xato, Hasht Behisht to'g'ri javob bo'lyapti. Matlavun Anvor. Ya'ni jomi yoki boshqalarga kirib qoladigan anaqalar berilgan asarlar. Surodi Ixlovi degandek. Xo'p. Yasama so'zlar haqidagi to'g'ri ma'lumot. Yasama so'z bilimli, so'zlamoq, keraksizini umuman gapirmaydi. Yasama so'zlar ikki o'rinda to'ldiruvchi. Xo'p, yasama so'z keraksizini so'z to'ldiruvchi, ikki o'rinda emas, bitta o'rinda. Xato. Yasama so'zlar ikki o'rinda hol, umuman gapirmaydi. Bitta bu ham. Xo'p, xato. Yasama so'zlar ikki o'rinda aniqlovchi deyapti. Bilimli sözü bir. Başka kurma yapımız. Demek bu yam hata. Dada başka kağıtımız kalmadı. Yasama sözler iki orunda kesin vazifes. Bu yerde sözlaydı sözü bir, gapırmaydı sözü iki. Demek doğru cevap da. Tuyğular birinci dastlayıp toplamı kim iki deyapti. Oybeyin iki B cevap. Bu yerde bulamız Zülfiye hayat varakaları. Hamit Olamcan Kukulam. Sayıda Zünnunuvan'ı qizingiz yozdi deb g'afur o'limdan qo'yib bergan o'sha kitobi. Demak, bu yerda B javob.
Keyingisi, bo'laklar haqidagi berilgan qaysi ma'lumot to'g'ri emas? Hindistonda ovchilar bo'ri inidan ikkita bo'ri bolasini va ikkita qizchani topdilar. Xo'p, to'g'ri ma'lumotni topishimiz kerak. Ushbu gapda holning egiga tobelanishi. Hol bitta Hindiston so'zi hol. Hindistonda topdilar deysiz, lekin egiga tobelanmagan bu. Bu yerda hol mavjud, faqat egiga tobelandi degani noto'g'ri bo'lyapti. Mana Hindiston so'zi topdilarga kelyapti. Xo'p, ikkinchisi sifatlanmishlar. Bilamiz, sifatlovchi sifatlanmish bor. Ega va vositasiz to'ldiruvchi vazifasida kelgan. Sifatlanmishlar bu yerda xo'p, bo'rining inidan hol yoki ikkita bo'ri bolasini desa to'ldiruvchi. Demak, ega yo'q. Ega degani uchun yana xato. Qaralmishning vositasiz to'ldiruvchiga. Qaralmishning vositasiz to'ldiruvchi vazifasini bajarish. Qaralmish, qaratish, qaralmish. Bo'rining inidan. Xo'p, bu shart emas, vositasiz emas. Mana bo'rining bolasini. Ni bor, rostdan vositasiz to'ldiruvchi. Menimcha javob shu. Qaralmish vositasiz to'ldiruvchi. Keyingisini tekshirib qo'yamiz. Holning ma'nosiga ko'ra ikki turi deyilyapti. Hindistonda so'zi o'rin. Inidan so'zi ham bo'lishi mumkin. Baribir bitta ma'no turi bo'lib qolyapti. Ikkita hol bo'lgani bilan ma'no turi bitta. Shuning uchun S javob bo'lyapti. Qaysi javobdagi so'zlar o'zaro ma'nodosh bo'la olmaydi? Ma'nodosh. Ayol boshqa. Xo'p, mana bu yerda mazzali so'zi sifat, lazzat so'zi bo'lmayapti. Li bo'lganda bo'lishi mumkin edi. Ot bilan sifat. Bilamiz, ma'nodoshlik va antonimlik, zid ma'nolik bir turkum doirasida bo'ladi. Ot bilan ot, sifat bilan sifat, ravish bilan ravish. Lekin ot bilan ravish bo'lib qolishi mumkin emas. Xo'p, qaysi shior o'zliroq iborat majmuasini yilning to'rt fasllariga? To'rtta kitob. Xo'p, to'rtta kitob, bularni ichida Alisher Navoiy, bilamiz, G'aroyibus Sig'ar, Navodirush Shabbob, Badoil Vasat, Favoidul Kibar nomlari ostida Xazoin ul Maoni degan to'rt qismdan iborat devon tuzgan. Bunaqa, ya'ni to'rt jilddan iborat yil fasllariga nomlagan, ya'ni shunga o'xshab Navoiydagi kabi. Shunga moslagan odam ikkinchisi Erkin Vohidov. Hali ishq savdosi, she'r dunyosi, umr daryosi, ko'ngil nidosi degan asarlari bor edi. 19 ga o'tyapmiz. Nechta so'z birikmasi mavjud? Xo'p, sanab ketyapman. Yuz qo'llarini yuvdi. Bir. Uni kuzatmoq. Havas bilan kuzatmoq. Kuzatayotgan yigit. Yosh yigit. Yigitga yuzlandi. Boshqatdan. Yuz qo'llarini yuvdi. Bir. Uni kuzatayotgan. Havas bilan kuzatayotgan. Kuzatayotgan yigit. Yosh yigit. Yigitga yuzlandi. Jami demak 6 ta chiqyapti bu yerda. Qaratqich aniqlovchi tarkibida qatnashgan undoshlar haqidagi to'g'ri ma'lumotni topishimiz kerak. Qaratqich aniqlovchi bu yerda kitobning so'zi. Xo'p, jarangsiz lablab undosh qatnashgan. Jarangsiz lablab undoshi P tovushi. Bu yerda P yo'q. Va V yo'q, V emas. F tovushi F. P, F. Ikkala tovushni ham ko'rmayapmiz. Demak, bu xato. Qatnashmagan bu. Jarangsiz, demak, qatnashgan degani xato bo'lyapti. Jarangsiz til orqa undosh qatnashgan. Jarangsiz til orqa. K'ni so'radi. Jarangsiz rostdan til orqa. Demak, bu bor. Oldim bu javobni. Jarangli til orqa undoshi ikki o'rinda qatnashgan. Jarangli til orqa. Demak, KGN bo'lsa, G ham, N ham bo'lishi kerak, deyapti. Bu yerda N o'zi bor. Ikki o'rinda degani uchun xato. Bitta o'rinda. Jarangli til oldi undoshi ikki o'rinda qatnashgan. Xo'p, jarangli til oldi. Bular ichida N o'zi ham jarang, ham bu bitta o'rinda, ikki o'rinda degani xato. Demak, to'g'ri javob B javob bo'lyapti. Xo'p, Turkiston viloyat gazeti ijodkorlar sarguzasht nomi bo'lsa bu Furqatniki. 9 sinf adabiyotda berilgan. Taqdir qildi imtihon. Bu Musa Jalil. Adabiyotlar aniq javob bo'lgani uchun bu narsaga izohlab o'tirishni lozim topmayapmiz. Nechta qo'shimcha adabiy til me'yoriga amal qilmasdan xato qo'llangan? Xo'p, ko'ramiz.
Har bir inson ustozlarining emas, ustozlarini e'zozlashi, ularning hurmat va ehtiromini ado qilishi, ularni hurmat u to'g'ri ado qilish shartdir. Negaki bu zotlar insonni ruhini emas, insonning ruhini tarbiyalaydilar. Demak, ikki o'rinda bu narsa kuzatilyapti. 24. Ergashgan qo'shma gapning bosh gap qismida nechta tobe bog'lanish mavjud? Tobe bog'lanish haqida bilamiz, ega va kesim ham tobe bog'lanishga kirib ketadi. Agar so'z birikmasi desa, bu narsa sanalmaydi. Xo'p, bu yerda bosh gap qismi deyapti. Chunki gap bilamiz, bu ergashgan qo'shma gap. Demak, menga tepadagisi gap kerak. Men so'z ega, bu yerda bel bog'lamoq so'zi bitta ketadi, ibora ma'nosida. O'z gapni o'qisangiz ham shu ma'no chiqib beryapti. Men bel bog'ladim. Musavvirlikning sirlari, sirlarni o'rganishga bel bog'ladim. Sirlarni o'zlashtirishga bel bog'ladim. Astoydil bel bog'ladim. Demak, jami javob 8ta. Bitta qaytarib sanayapman. Men bel bog'ladim. Musavvirlikning sirlari, sirlarni o'zlashtirishga. O'rganishga bel bog'ladim, o'zlashtirishga bel bog'ladim, astoydil bel bog'ladim. Demak, javob 7ta ekan, uzr. 7ta chiqyapti ekan. Xo'p. Qaysi javobda imloviy jihatdan xato yozilgan so'z deyapti ekan. Xo'p, tannarx so'zida qattiq bo'ldi, demak, A javobni o'zida ekan. Xato. O'tkir qora cho'ponlar tarafdori ekanini yomonlab qo'r boshiga til biriktirib tuhmat qilgan qahramon bu Xomit. O'tgan kunlar asarida ketsang yomon bo'l ota-onadan, qo'lingdan kelgan chiqar yaxshi ot. Bu Hasanxon. Ravshan dostonda Ravshanni o'ziga aytadi. Xo'p, tog' qa'rida zahirlarda yurgan boshqa. Xo'p, elektr kabellari sovuqlarda, Yevropa ko'mir konlarida, mana asosiy signal so'zlarga chizyapmiz, ko'rkalamushdek. Bu bilamiz, Bektemir 13 yil shunaqa sargardonlikda yuradi, bu Chinor romanida. Xo'p, qaysi javobda vazifadosh biriktiruv bog'lovchi ishtirok etgan? Chiqdi-yu, berolmadi. Ha, bitta yu bor. Vazifadosh rostdan, lekin biriktiruv emas, zidlov. Oyim gapiryaptilar, lekin meni ko'zlarim, lekin degan ma'no qo'ysa bo'lyapti. Bu ham xuddi shu holatda zidlov. Umr o'tar, lekin kitoblar yashaydi. Bu ham zidlov. Keyingisi oxiridan boshqa javobimiz qolmadi. To'satdan sharaf ochildi va ana qo'ysa bo'ladi mana. Demak, javob shu bo'lyapti. Va oxirgi test. Bu nazariyadan ekan, adabiyot nazariyasidan. Tuyuq haqidagi to'g'ri emas debdi. Xo'p, ko'rib chiqamiz. Tuyuq albatta 4 misdan iborat bo'lishi kerak va har doim AA bo'lmaydi. AA bo'lishi mumkin, to'rlasida ham qofiya. Keyin AA BA tarzida bo'lishi mumkin. Qolganlar xo'p, turk adabiyotida. Qolganlar to'g'ri. Demak, xatoligi A javobni o'zida kuzatilyapti. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting.